Efendim bir şey söyleyecek misiniz? Bu videoda yaxshilab tomosha qiling. Balkim sizni tanishingiz, balki de sizning qarindoshingiz bo'lishi mumkin. Aziz vatandoshlar, bu videoda boshqa vatandoshlarimiz ham ko'rish uchun sizlardan atiga bir dona like iltimos qilaman. Onasini yaxshi ko'rgan, savob qilishni xohlagan albatta bir dona like bosishi mumkin. Kattakon rahmat deb biz videoda boshlaymiz, marhamat. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammad Jomadiyev va siz ayni onda Max Madiyev kanaldasiz. Aziz yurtdoshlar, videoda boshida sizlardan yagona iltimosim ushbu kanalga obuna bo'lishingizni iltimos qilaman va albatta bu videoda podlista qismidan Telegram grupa, WhatsApp gruplariga ham yuborishingizni juda ham iltimos qilgan bo'las edim. Alloh rozi bo'lsin deb biz esa mavzuni boshlaymiz. Marhamat. Efendim bir şey söyleyecek misiniz? Polisler geldi buradan. İşte ne oluyor diye peşinden çıktık. Baktık öğrenebildiğimiz. Ya burada bir iş yerinde çalışıyorlar. Bunlar belli dönemlerde değişiyorlar sürekli çünkü. Herhalde kızmış, karısını öldürdü diyorlar ama yani kazayla mı öldürdü, bilerek mi öldürdü bilmiyoruz yani. Kesin bir bilgimiz yok şu ana kadar. Yani. Yabancı. Ben tanımıyorum şahsen. Yani. Herhangi bir kavga sesi falan duydunuz mu? Genelde hiç duymadık. Yani gayet sessiz sakin takılıyorlardı burada. Yabancı uyruklu 4-5 kişi kalıyorlardı. Son bir ayda da bir bayan çıktı meydana. Bayanlar gelip gidiyorlar. Burada markete falan gelip gidiyorlardı. Bildiğimiz o. Bu videoda menga yuborishdi va ko'pchilik bu videoda ko'rganlar, bu oila o'zbek deyapti, ya'ni kimdirlari turkman deyapti. Endi bilsanglar, Turkiyada ko'proq o'sha o'zbeklar bilan turkmanlarni aralashtirishadi. Haligi o'zbek bo'lsa ham turkman deb o'ylashadi. Bu videoda aslida chiqarishimdan asosiy maqsad, agar xabaringlar bo'lsa, Turkiyaga kelganlar, ya'ni ayniqsa o'sha er xotin bo'lib kelganlar yoki ayolning o'zi kelganlar, yo'q, o'sha er xotinini rashk qilib o'ldirib qo'yapti. Yo'kida bu yerda ajrashib ketyapti. Yaxshi, to'g'ri kelib, to'g'ri ketgan juda ham oz. O'sha er xotinlar 100% lik hisoblaydigan bo'lsangiz, 60% to'g'ri kelib, to'g'ri ketadi, 40% xuddi shu holat kuzatilyapti. Yo'q o'ldirgan, yo'q ajrashgan, yo'kida boshqa narsa.
Xo'p, endi yana bitta maqsadi bu videoda chiqarishimdan ko'pchilik menga murojaat qiladi. Palonchi yo'qolib qoldi, palonchi boshqa bo'lib qoldi. Endi yo'qolganlarda yoshini surishtirsangiz, yosh kap-katta insonlar, ya'ni yosh bola emas. O'shaning uchun ko'proq video chiqarmayman bunaqalarga, sababi yo'q, o'zini xoqishi bilan ketvoryapti. Yo'kida kimni rash qilib, boshqa qilib o'ldirib qo'yapti. Ya'ni bunaqa holatlar juda ham ko'p kuzatiladi shaxsan menga. Va yo'qolib qoldi desa ko'p ja unaqa video murojaat qildirmayman, chunki yo'qolganlarda aytganimda yosh kap-katta insonlar o'zi xohlab ketvoryapti o'zini xohishi bilan. Endi bunday holatlarda albatta ko'pchilik o'yladiki, bu oila muammosi, oila mojarosi, bularni o'rtasiga tushmash kerak deymiz. Lekin agar bolasi bo'lsa, bolasi voliya xolayapti, yo'kida oilasi, boshqa o'sha O'zbekistondagi oilasi. O'shaning uchun iloji boricha ogoh bo'lishinglarni va iloji boricha ehtiyot bo'lishinglarni shaxsan o'zim iltimos qilaman. Chunki aynan bu holatga tushishlarni men ham xohlamayman. Ba'zi bir O'zbekistondagilar ham sellarga buhbomidi tashqariga chiqib, shunaqa degan gaplar bor. O'sha vatandoshlarimizga yuzlanaman. O'zbekistonda yashayotganlarga, o'sha O'zbekistondagi yashab, chetdagilarni haqorat qilayotganlarga, O'zbekiston faqat sizlarniki emas, yoki O'zbekiston bir davlatda tepada turganlarniki emas, butun o'zbek xalqiniki. Men boshqa yerda bo'lsin, lekin o'zbek xalqiniki, uni turib olib, uyida, bu yerda deyishdan oldin sal o'ylanglar. Siz hozir O'zbekistonda zo'r sharoitda tursiz. Xudo poshsho, inshaalloh sizni ham boshingizga shunaqa kunlar tushishi mumkin chet elga borib ishlash. O'shanda bilasiz bu chet elda yurgan insonlarni qadrini. O'shaning uchun katta gapirmang, hayot chaqpali. Bu dunyoda bo'lmasa, u dunyoda albatta javobgarlik bo'ladi va bu dunyoda ham albatta javob berishyapti. O'sha oldin 40 yil dedi, hozir 40 kunda, 40 minutda, 40 soniyada qaytyapti. O'shaning uchun iltimos, o'ylanib yozinglar, bo'pti, meni so'kadi, boshqa qilishadi, menga farqi ham yo'q o'z aslida, lekin o'sha vatandoshlarimizga nisbatan g'alati gaplar yozishadi, men asabim buzilyapti shunaqalar ko'rsa. Aziz yurtdoshlarga qanaqadir ma'lumot bo'lsa, birinchi o'rinda yetkazishga harakat qilaman, o'zingizlar ehtiyot qilinglar. Bu videoda asos maqsadi ogoh bo'lishinglar kerak xolos. Sizlar bilan men Muhammad Jomadov va tez orada ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Tizlar, taraf duymaz ko'zlar, pardoz andoz meni yubka vayu asallar. Juvoy mekan lablari, o'yalgandur qoshlari, eng yomoni parik ekan sumbul sochlari. Hay hay hayyara, hayyara jonim hayyara, baribir o'zing bir donasan jonim gulnara. Hay hay hayyara, hayyara jonim hayyara, azal chiril dur donasan jonim gulnara. Dollar pachka yes, boylara borib kelgan vashche malades. Aydar bende Mercedes, yumra dollar pachka yes, butun dunyo kezib kelgan vashche malades. Hay hay hayyara, hayyara jonim hayyara, baribir o'zing bir donasan jonim gulnara. Hay hay hayyara, hayyara jonim hayyara, azal chiril dur donasan jonim gulnara. Hayyara, baribir o'zing bir donasan jonim gulnara. Hayyara.